Mana qaraylar ichki ishlarni qo'yotgan tartibsizligini, xoyirligini qaraylar bilan. Bitta o'qituvchi yigit onasi yig'lab chiqdi. Men o'g'limmi deyapti, halol inson bo'lgin deb tarbiyalaganimga deyapti. Noroziman, xafaman deyapti o'zimdan deyapti. Qaraylar, bu davlat, hukumat insonlarni halol bo'lganiga afsuslantiryapti, yuritilayotgan siyosat. Mani o'rtoqlarim, ba'zi bir o'rtoqlarim prezidentni gapirma deydi. Nima qilasan? Nima gapirmayman men? Kim bo'ptiki u men gapirmayman? Uni yuritayotgan siyosatini qaraginki sen. Bag'dodlik bitta o'qituvchini, o'qituvchi yigitni uyiga kelib, qanaqadir bir Abdulla domlami, men bilmayman, o'sha Qirg'izistonlik bo'lsa kerak. Ma'rusasi chiqib qolganiga nimagadir ish qilib ayblab olib borib tiqib qo'yganmi bilmayman. Men kecha YouTube'da kim yig'lab o'tiribdi bechora. Men deyapti. O'g'limmi deyapti. Halol inson bo'lgin deb tarbiyalaganimga deyapti. Afsuslanmayman deyapti. Qaranglar, O'zbekistondagi bir musulmon yurtdagi yuritilayotgan siyosat, mansabdor shaxslar, o'sha hukumat yuritayotgan siyosati insonlarni halol bo'lgani uchun afsuslantiryapti. Biz harom bo'lishimiz kerak ekan, baxtli bo'lishimiz uchun. Biz endi bu haromlik qilayotgan ishni biz qilishimiz kerak ekan. Allohning g'azabiga uchraganlar. Biz sallaga o'xshagan harom bo'lmaymiz. Biz halol bo'lamiz. Bag'dodlik o'qituvchini olib bor. Shu ham yo'lmi endi sallaga? Erkakmisan u, Allohdan qo'rqmaysanmi? Ertaga seni farzandingga bormaydimi shu narsa? Men aytamanmi? Qismat bor-u, qismat. Inshaalloh, peshanamda agar bo'lsa, mani mana shu davlatga boshliq bo'lish maqomi. İntikamı kımmatge çözetseler. Bitti cevap veresseler. Maşı bollan kama geldi. Boru. Örneğe ozin oturasın. Hammasın ozin mutlaka oturasın. Yıkılıysan ki oturasın. Maşı bollan o anası. Kanak yıkılıyken olsa sallanayım onaların şuna yıkılıyım. Uşan için hazır kolinde bor paytı kolinden kege yamanlı gini kılmenge. Erkeğe bol fakat erkeğe bol.